Aka, buni yili nechi? Bu 2012 bu. 2012, qancha yurgan? 163 ming. 163 ming, 2012 yil. Salonchalarning holati. Bu холодильник mi? Ballonchalar yaxshi holatda. Gazli metan. Холодильник deyishyapti. Bu o'zini motori nima, aka? 38. Солярка da yuradimi yo Metandan. yo o'zi qanaqa motor bo'lgan? Солярка motor, metan qo'yib. Metanga qo'yilgan, ha? 1 tonna 200 litr. Краска sichi? Краска bitta, ikkita пятно chasi. Ha, shu voda краска si, ha? Удар yo'q. Motor, коробка, ходовой, hech qanaqa ishi yo'q, ha? Yo'q. Bo'lishi nechi pul buni, aka? 14,5 deyapmiz, 14 ga to'xtayapmiz. Yili nechi degandingiz? Yili 12. Yili 12, 14 ming bo'lsa berasiz, ha? Telefon nomeringizni ayting. 94 Aha. 479 479 63 14. 63 14.